Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Uchrangan jamoasining navbatdagi ish kuni. Navbatdagi buyurtmamiz Surxondaryo viloyati Termiz shahridan Xolboyaga tarafdan berilgan buyurtma asosidagi quyidagi kotolimiz, demak, tavsiya qilindi. Kotolimiz 100 metr kvadratni qizdirish quvvatiga ega, universal ko'rinishda. Kotol oqma gazda, qattiq yoqilg'ida va ehtiyoji bo'lsa elektr energiyada, ya'ni TN o'rnatgan holatda ishlatish imkoniyatiga ega. TN o'rni istasak o'ng tarafdan, istasak chap tarafdan ikkita tenorni mavjud. Buyurtmaga qarab turib ochib olib, demak, elektr ten o'rnatish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Xo'p, kotolimizga ishlatilgan mahsulotlar 205 mm qalinlikdagi xolodniy listdan yasab olindi. Ichki va ustki korpuslari, teplobenklarimiz 208 mm qalinlikdagi Rossiya Federatsiyasi ishlab chiqarilgan 5 shovli trubalar, yuqorisida bitta papka hosil qilingan. Xo'p, kotolni ishlash prinsipi: pastda 2 qator teplobenk bor, 25 mm jenerator trubalar, o'rtada qozonxona, yuqorida bir qator teplobenk bor, 25 mm jenerator trubalar, yuqorisida papka. Xo'p, ichki ko'rinish bilan tanishib o'tamiz. Kotolimiz eshigi ayni ko'rinishda ochiladi. Xo'p, mana ichki ko'rinishi. Qozonxonamiz o'lchami, demak, 25 sm'ga 30 sm chuqurlik, balandligi ham 30 sm tashkil qiladi. Kotolimizni ustki qismida shiber ko'rinishida, ayni ko'rinishda lavochka qilingan. Mana olgan qalbga qarasak, mana turbalarimiz, teplobenklarimiz, bu yerda bitta papka, u yerda dimoxod uchun yo'l. Xo'p, issiqlik harakati yongan vaqti orqaga qarab yo'naladi, turbalar orasidan ham o'tish imkoniyati bor. Bu yerdan aylanma harakat bilan chiqib keladi va yana yuqoriga qarab, orqaga qarab yo'nalib, dimoxoddan chiqib ketadi. Xo'p, tezda chiqib ketmasligi uchun ayni ko'rinishdagi shiber qo'yilgan va bu sheberimiz qattiq yoqilg'ida yongan vaqti teplobenklarimizni tozalab olish uchun yechma holatda yasab olingan. Ikki ko'rinishda o'z o'rnini egallaydi. Xo'p, kotolimiz pastki qismi, demak, aytib o'tgandek 25 mm jenerator turbalar, Rossiya Federatsiyasi ishlab chiqarilgan 5 shovli turbalar ikki qator qo'yilgan. Garelkamiz pastdan qo'yiladi va ayni teplobenklarimiz asosiy issiqlik beruvchi manba hisoblanadi. Qattiq yoqilg'ida yongan vaqti zonlik vazifasini bajaradi, bu joy esa kuldon vazifasini bajaradi. Ishimiz ayni ko'rinishda yopiladi. Demak, kotolimiz ichki ko'rinishi quyidagi holat bo'yicha yasab olingan. Zavodskoy kotollarga taqdim etsadigan bo'lsak, aytaylik, zota kotollari uslubida yasab olingan. Kotolimiz ustki qismi 3 ta zaklopkadan iborat. Ko'rib turganimizdek, hamma tarafdan zaklopkalar berilgan. O'ng chap tarafdan, orqa tarafdan ham kotolimiz bemalol bosim ostida ham ishlay oladi, ya'ni membranali yopiq sistemalarda ham kotolni qo'ygan holatda ishlatish imkoniyatiga ega bo'linadi. Xo'p, kotolimiz ustki o'lchamlari 30 sm kenglik, og'izlari, demak, chiqib turgan holati bo'yicha 40 sm uzunasiga kenglik, balandligi kotolimizni suv aylanish qismi 62 sm tashkil qiladi, oyoqlari bilan 67 sm tashkil qiladi. Kotolimiz asosan gazga foydalanilishi nazarda tutilganligi uchun 89 mm jenerator mo'ri qo'yilgan. Bu yerda podacha kotolni, demak, ustki korobini yasab bo'lgandan so'ng tekshirish uchun qo'yib olingan. Hurmatli kuzatuvchilar, ayni ko'rinishda kotolimiz, demak, yasab taqdim etilmoqda. Xo'p, endigi navbat kotolni 10 manzil tomon jo'natib yuborishdan iborat bo'ladi. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling.